Salom hammaga. Sizlar bilan yana e-vibes. Demak, bugun sizlarga FL-studiyada ajoyib bir life hack ko'rsataman. Bunda vokaldan foydalanib, ya'ni vokal bir orkestral vokallar bo'ladi. O'sha vokallardan foydalangan holda sizlarga garmoniya yaratish o'rgataman. Ya'ni bu juda ham qo'shiqlar kerak bo'lishi mumkin. Ya'ni siz yozayotgan musiqangizga qanaqadir o'zining hissasini qo'shish mumkin bu. Bunda biz FL-studiyada Harmour degan sintezator bor o'zini, o'shandan foydalanamiz. Bu Harmour ko'pchilik nima desa bo'ladi, ko'zda chetda qolib ketgan bir sintezatorlardan bittasi bu. Deyarli hech kim hozir menimcha foydalanmayotgan bo'lsa ham kerak mana bundan. Lekin buni bir ajoyib xislati bor. Demak, biz Harmourga, ya'ni bu Harmour o'zi sintezator oldi mana. Demak, biz bu Harmourda o'sha vokalimizni joylab turib, o'sha vokalimizni sintezatorga o'xshab chalishni o'rganamiz, ya'ni bu juda ham ajoyib bir qanaqadir o'ziga yarasha bir chiroyli vokalni, ya'ni garmoniya bir chiqarib beradi bizaga. Siz o'z qo'shig'ingizda sinab ko'rsangiz bo'ladi bu narsani. Bu qanaqadir FL studioning bir sirlaridan bittasi, ko'pchilik bilmaydigan. Xo'p, buning uchun nima qilamiz? Bir vokal kerak bo'ladi sizga, ya'ni qanaqa vokal, qo'shiq bo'lishi shart emas, bir qanaqadir nima desa bo'ladi, tovush bo'lsa bo'ldi, nima inglizchalab aytganda anaqa deyishadi, nima deydi hozir, mana choir deydi, ya'ni xorga o'xshagan bir vokal anaqa, mana endi bu aynan mana shunaqa bo'lishi shart emas, sizda boshqacha bo'lishi ham mumkin. Biz buni baribir o'zgartiramiz hozir ozgina. Demak, endi nima qilamiz? Bizga kerak bo'ladi mana Harmour. Harmourni biz default, ya'ni noldan boshlab o'sha presetda mana default degan joy bor. Mana defaultga bosamiz, ya'ni bu yerda hamma narsa nolga qaytdi. Mana endi biz shu Harmourga biz vokalni olib kelib yuklaymiz. Uning uchun vokalni 2 marta bosib ochib olishimiz kerak va mana bitta Harmour deb turibdi mana. Mana buni ushlab turibdi. Harmourga tashlaymiz. Mana Harmourga tashaldi bu. Demak, mana qilsangiz mana bu yerda grafikasi ochiladi, o'sha siz tashlagan vokal mana bu yerda grafika turibdi. Mana endi men hozir klaviaturada xohlagan nima desa bo'ladi, klavishani o'ynasam mana aytaylik mana. Ya'ni bu bizaga klaviaturaga pianinoga sintezator qilib chiqarib beradi. Bu uje yaxshi. Ya'ni hech qanaqa o'zgarmaydi vokalni, anaqasi ham, tezligi ham. Ya'ni bu yerda xohlagancha narsa bir yaratsangiz bo'ladi, lekin men sizga yana bir ikkita sirlarni o'rgataman. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, biz speed degan narsa bor. Speed degani tezligi, ya'ni mana shu vokal tezligini boshqarsak bo'ladi. Hozir o'zini original tezligida turibdi, biz buni tezlashtirsak bo'ladi. Mana tepada ko'rinadi mana bu yerda. Nechi foiz? Hozir o'zi original. Biz agar buni 200% ga tezlashtiradigan bo'lsak, hozir bu tezroq o'ynaydi mana. Agar buni sekinlashtiradigan bo'lsak, o'zi originalda mana aytaylik 75 ga tushirdim. Ya'ni cho'zilaveradi. Mana 88, 89 lar, mana 90. Ya'ni bitta tezligi bilan o'ynasak bo'ladi. Endi bu yerda hozir yana bitta sirli joyi bor. Bu yerda FX degan joyda biz effekt bersak bo'ladi. Mana aytaylik, mana hozir bizda boshlandi, mana buni 85 qilib olay tezligini. Endi effektda biza har xil effektlar bersak bo'ladi. Biz asosan misol uchun xohlasangiz reverb qo'shasiz, asosiy anaqalardan bittasi mana o'ziga yarasha bu ham qanaqadir anaqa qo'shadi. Maza deydi anaqaga. Undan tashqari biza delay qo'ysak bo'ladi. Undan tashqari chorus qo'shsangiz bo'ladi, bu qanaqadir ovozni anaqasini kengaytiradi. Anaqa akkordlar ham o'ynasangiz bo'ladi, mana misol uchun sizga kerak bo'lishi mumkin. Bunda endi juda ham ko'p xohlagan narsa yaratsanglar bo'ladi, bunda hech qanaqa nima deydi bir chegaralanmagan. Xohlasangiz bittasini bosib turib, mana aytaylik, mana buni thank you.
Xuddi bir bitta ham emas, ikkita, uchta vokal nima deydi? Aha, xorda odam aytayotganga o'xshab tuyuladi, shunaqa effekt beradi. Olasiz melodiyalar yaratsangiz bo'ladi bunda. Buni endi nima desa bo'ladi? Oxiri yo'q. Xohlagancha narsa yaratsangiz bo'ladi. Yana bitta ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa, mana bu time degan narsa bor. Bu yerda time da, ya'ni qayerdan boshlanishini kontrol qilsangiz bo'ladi. Hozir bir boshdan boshlamoqchi. Xohlasangiz siz buni ozgina betga surib turib, mana mana bu yerdan boshlasangiz bo'ladi vokalni. Qayer sizga ma'qul bo'lsa, mana bu yerdan. Yakimi bu yoqroqdami? Endi siz o'zingiz kerakli joy, yoqqan joyini tanlab olasiz. Buni surib turib, klaviaturada bossangiz ham bo'ladi qayerda. Xohlagancha ana qilsangiz bo'ladi. Demak, mana shu asosiy, mana shu ikkita narsadan qilamiz. Demak, mana bu yerda effektlar qo'shsangiz bo'ladi. Bu yerdan esa mana bu yerda vaqtini, ya'ni qayerdan boshlanishi vokalni. Xolasiz oxirlariga borsangiz bo'ladi. Chegara bo'lmaydi. Siz ham sinab ko'ring, balkim siz qanaqadir ideya, fikrlar kelib qolishi mumkin. Buni shart emas musiqangizda ishlatishingiz. Agar mabodo biror narsa nima deydi, bir chiroyli narsa chiqarsangiz, nima musiqangizga juda ham yaxshi nima desa bo'ladi, bir qanaqadir hissa qo'shadigan, bir maza beradigan bir effekt paydo bo'lishi mumkin. Demak, mana shu kallasidan foydalanib ko'ring va buni bemalol pianino rolga olib borib turib, mana pianinoga olib chiqib turib o'ynasak bo'ladi uji buni. Xohlagan melodiyangiz yaratsangiz bo'ladi uji. Mana qo'rqinchli ovozlar ham yasa bo'lar ekan mana. Bu yerda endi sizning fantaziyangizga bog'liq hamma narsa. Demak, mana shu bir nima desa bo'ladi, kichkina sirlardan bittasi edi. Bunda ham qanaqa ajoyib narsa yaratsangiz bo'lishi mumkin. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishlarini so'rab qolardim. Yana qanaqa bundan keyin videolar chiqarishimizni kommentariyada yozib qo'ysangiz, men qo'ldan kelgancha sizga o'sha videolar chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.